Hurmatli obunachilar, mana mollarimiz holati, olingan holati. Ishlar sotiladi mana. Keyingisi yechilyapti mana. Yechingan holatini olib, video uzag'ib ketadi. Farg'ona chorva, Farg'ona chorva. Mana ikkinchisi to'qol varianti, qirg'iz, toza qirg'izdan mana. Buni ham ko'ringlar mana. Foydasi ozgina, foydasiga yuradi. Keyingisi yechilyapti mana, buni ham hozir pauza qilib turamiz, yechilgan holatini bitta ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana sotadigan bola mana shu bola, tanib olinglar. Telefon raqamlarini qo'yib qo'yamiz pastga. Mana to'qol variantlar. Mana angusimiz. Angusimiz bo'yi 1.25, 1.30 atrofida. Bu ham sotiladi. Mana keyingisi sementalga gibrid, semental, rossiyskiy. Hozir yechilgan holatini ko'rsatamiz. Mana holat. O. Mana pachkalar, korobkalar. Mana sementalga gibridimiz qoldi mana. Bu ham sotiladi mana. Mana bu Mickey Mouse'larimiz ham sotiladi. Bu sheriklar olgan bu, sherigimiz olgan. Bitta joyda sotiladi. O'sha nomerga telefon qilsa sherigiga beraveradi.